Elmurod Pictures представляет. Bu kolumuzda her doim joylamiz. Oxiri qo'lga tushibsan-da, ko'zini yech. To'g'riga qara. Ha, buni men taniyman. Bu shahardagi eng shirin ovqat tayyorlaydigan oshpaz bo'ladi. Nimaga seni olib kelganimizni anglab turgan bo'lsang kerak, ha? Nimani hisobiga ovqatlaring yaxshi chiqyapti? Konkurentlarni o'ylamayapsanmi? Ovqatingga nima qo'shyapsan? Damlar, razillar. Shaharda sani oshxonangdan boshqa oshxonalar ham bor. Ularni o'ylamadingmi? Nimani hisobiga zo'r chiqyapti ovqating? Aytmaydi, ha? Aytmaysan-a? Yo'q. Demak, gapirmaysan. Demak, ovqating nimaga mazali chiqayotganini aytmaysan. Mana u. Oshpas o, sani profilingmi mana shu Instagramdagi? Mana, login parolini topdik. Ertaga vizlon bo'ladi bu. Demak, aytmaysan. Balki aytarsan. Ayt. Nima qo'shyapsan ovqatlarga? Nimaga mazali chiqyapti? Ovqatga nima qo'shyapsan? Nimaga mazali chiqyapti? Nima bu? Boriga baraka osh tuzi. Asl baraka osh tuzi. Oh, yaramas. Demak, sirlar ochildi. Buni ovqatini zo'r chiqishiga sabab boriga baraka va asl baraka osh tuzini muntazam ravishda ishlatgani. Gapirar ekansan u baribir. Ovqatingni sirrini topdik. Bo'ldi. Hamma sirlar fosh bo'ldi. Podvalga olib tushib, do'pposlab yarim qop chirigan olmadan berib uyga kuzatib yuboringlar. Boriga baraka va asl baraka osh tuzlari, chinakam taom lazzati.